Assalomu alaykum. Kod o'zi uchun maxsus Java'dan boshlang'ich darslar. Collection mavzusini o'rganishni davom etamiz. Bugun xudo xolasi sizlar bilan list interface haqida gaplashamiz. Agar list degan so'zni o'zbekchaga tarjima qiladigan bo'lsak, ro'yxat deb tarjima qilsak bo'ladi. Ya'ni kelinglar oldin bitta ro'yxatni tasavvur qilib olamiz. Ro'yxatga kim birinchi kelsa, ro'yxatda birinchi bo'ladi. Ya'ni birinchi deylik, mana Ali keldi, 1 deb yozamiz, Ali. Undan keyin Vali kelsa, 2 Vali deb yoziladi. Ya'ni ro'yxatda oldin raqam bo'ladi va bizning holatda hozir ikkinchi qismida ism turibdi. Xo'p, listlarda bunda ham xuddi shunaqa desak bo'ladi. Ya'ni birinchi mana shu listga qo'shilgan obyekt, ya'ni to'plamga qo'shilgan obyektdan raqami, ya'ni dasturlashtirilda bu indeks deyiladi. Indeksi 0 ga teng bo'ladi va mana bu obyektni o'zi. Xo'p, undan keyingi qo'shilgan obyektning indeksi 1 ga teng bo'ladi va mana bu obyektni o'zi. Va hokazo, bu shunday davom etib ketaveradi. Mana shu oddiy list ko'rinishi. Endi mana bu joyga borsak. Mana bu grafikani, ya'ni mana shu tree ni hozir gaplashsak. Mana collection interface'ni biz o'tgan darsda gaplashgan edik. Endi list interface'ni gaplashamiz. Xo'p, biz bilamizki, list interface extends olgan collection interface'dan, ya'ni collection'dan collection interface'dan u nasl olgan. Nasl olgan degani listda collection'da yozilgan barcha metodlar plus o'zi yozgan yangi metodlar bor. Ya'ni listda collection'ga qaraganda ko'proq metodlar bor. Ya'ni mana shularning hammasi plus mana bu metodlar bor. Collection o'zida. Agar mana biz hozir Java ni o'ziga borib, mana list deb yozib, control bilan bunday bossak ustiga, mana mana shu list interfeysida yozilgan barcha metodlarni ko'rishimiz mumkin. Bu metodlar tana qismi yo'q, chunki bu interfeys va bular default metodlar emas. Mana bizga tanish metodlarni ko'rsak, size is empty, contains to array degan metodlar bor. Ya'ni bu metodlar collection interfeysidan kelgan. Xo'p, va mana shu metodlarga qo'shimcha o'zi metod qo'shgan. Xo'p, har bitta metodni ustida nima ish qilishi bu yerda yozilgan, ingliz tilida o'qib ko'rishingiz mumkin. Endi aynan mana bu yangi metodlar haqida gaplashsak. O'tgan darsda biz mana bu metodlar haqida gaplashgan edik. Xo'p, mana kolleksiyada yozilgan oddigina add metodi bor edi. Bu metod obyektni to'plamga qo'shar edi. Endi listda shu metodni sal boshqacha ko'rinishi, ya'ni bu yerda nima degan? Ikkita parametr qabul qiladi. Add degan bu indeksi va obyektni o'zi. Ya'ni biz bu yerda ko'rishimiz mumkin. Mana shu obyektni falonchi indeksga qo'ygin deb aytishimiz mumkin mana shu metod orqali. Ya'ni deylik, bizda hozir mana 7 ta obyekt bo'lsa, 8-inchisi yaratilayotgan paytida biz mana bu yerda aytishimiz mumkin. Buni masalan, deylik, 3-inchi indeksga qo'ydi. 3-inchi indeks bizda aynan mana bu. Demak, mana shu obyektni oladida mana shu yerga qo'shib qo'yadi. Mana bu 3-inchi indeks bo'ladi, mana bular endi birga oshib ketadi. Bu 4 bo'lib qoldi. Endi bu 5 bo'lib qoladi va hokazo. Mana bu narsa 6 ga o'zgarib qoladi. Xuddi shu narsa uchun ishlaydi. Xo'p, add all degani mana bu yerda add all degan metodi bor edi, ya'ni bitta to'plamni ikkinchi to'plamga qo'shish uchun ishlatilar edi. Bitta obyekt emas, biz bir nechta obyektni berib yuborishimiz mumkin edi. Collection ko'rinishida. Bu yerda ham xuddi shunaqa. Bir necha obyektni berib yuborishimiz mumkin. Mana bu index, ya'ni mana shu indeksdan boshlab qo'shib ketgan degan ma'noda. Agar mana xuddi mana shu holatda ko'rsak, bitta obyekt emas, aynan 5-6 ta obyekt berib yuborsak, 3-inchi indeksdan 3-inchi indeks deb, ya'ni mana bu indeksning qiymati 3 ga teng deb, u aynan mana shu 3-inchi indeksga mana bundagi birinchini qo'shadi, va bundan keyingisini 4 ga qo'shadi, keyingisini 5 ga qo'shadi va hokazo. Aynan shu indeksdan qo'shib boshlaydi. Xo'p, remove degani. Qarang, u mana bunda remove bitta obyektni o'zini qabul qilardi va mana shu obyektni to'plamdan o'chirib tashlardi. Bu endi remove index. Ya'ni biz mana bu yerga hozir remove deb 3 deb yozsak, aynan 3-inchi indeksda turgan obyektni o'chirib tashlaydi. Keyin mana bu obyekt indekslari birga kamayadi. Ya'ni mana bu
4 edib 3 bo'lib qoladi, mana bu 5 edib 4 bo'lib qoladi va hokazo. Xo'p, last index of degani bor. Index of degani bu kolleksiyada yo'q metod, yangi metod, ya'ni mana shu obyektni nechinchi indeksda turganini return qiladi. Agar mana biz mana bu deylik mana shu object 3, ya'ni mana bu object 3. Biz mana shu yerga hozir object 3 ni berib yuborsak, u bizga 2 ni qaytaradi. Mana shu obyekt nechinchi indeksda turganlik haqidagi ma'lumot. Last index degan. Xo'p, bu nima degani? Deylik mana bu yerda object 3 turibdi. Object 3 bo'lsa, deylik mana bu object 5 emas, bu ham object 3 bo'lsa. Xo'p, index of degani bu birinchidan qarashni boshlaydi. Mana shunaqa obyekt bormi yo'qmi deb. Agar topsa, shuni indeksini jo'natadi. Last index degani bu ro'yxatni oxiridan qarashni boshlaydi bunday qilib. Va aynan mana shuni jo'natadi. Mana bu oxiridan qarashni boshlab, topsa o'sha narsani jo'natadi. Xo'p, list iterator. Iterator degani bu iteratorlar list bo'ylab obyektlarni bitta-bitta olishga ishlatiladi. Bu haqda aynan iteratorlar haqida biz aynan misolni o'zida ko'ramiz. Ya'ni bitta namuna kerak. Hozir buni aytib kelsak shu narsa. Bu oddiy forga o'xshab ishlaydi. Ya'ni listdan obyektlarni bitta-bittalab oladi. Bu narsa biz forish deb aytsak ham bo'ladi. Forishga o'xshaydigan narsa. Xo'p. Set. Set degani aynan mana shu indeksga mana shu obyektni joylashtirish degan ma'noni anglatadi. Deylik, mana bu add bu yerda misolda biz 3-chi indeksga yangi obyekt qo'shgan paytimiz, u mana bunda obyektni qo'shdida qolganlarning indeksini samasabab o'zgarib ketdi. Bu endi как бы update uchun ishlatiladi, ya'ni o'zgartirish, bor obyektni o'zgartiradi. Ya'ni yangi obyekt qo'shmaydi, bu bor obyektni o'zgartiradi. Deylik, mana bu yerga 2 raqami bilan, ya'ni 2-chi indeksga qaysidir obyektni berib yuborsak, ya'ni mana shuni anglatadi. Mana shu indeksda turgan obyektni o'zini remove qilib tashlab, mana shuni o'rniga aynan mana buni yozib qo'yadi. Buni o'chirib tashlab, yangisini yozib qo'yadi. Mana bu qolgan hech narsa o'zgarmaydi. Ya'ni update. Update deb aytsak bu to'g'riroq bo'ladi. Xo'p, get degani olish ma'nosiga keladi. Bu yerda xohlagan bitta indeksni berib yuboramiz. O'sha indeksda turgan obyektni bu return qiladi. Agar mana hozir bu yerda 1 ni jo'natsak, bizga object 2 ni jo'natib yuboradi. Xo'p, shu bilan list tugadi. Endi mana bu joyga qarasak, mana bu sariq to'rburchaklarda yoziladigan qoidalar, bu oltin qoidalar deb aytsak bo'ladi. Aynan mana shu hozir collections mavzusida. Sababi mana bu hozir bizda umuman to'plamlar bir-biriga juda ham o'xshash bo'ladi va mana shu oltin qoidalari ularni bir-birlaridan farq qilib turadi va mana shu oltin qoidalariga qarab qayerda qanday to'plam ishlatish kerakligini biz aniqlab olamiz. Bu muhim qoidalardan bittasi. Ya'ni primushestva degan narsasi bor, ya'ni afzalligi. Qaysidir to'plam mana bu joyda afzal, qaysidiri mana bunda afzal. Biz vaziyatga qarab, vaziyatdan kelib chiqib, bizga kerakli to'plamni topsak bo'ladi. Xo'p, listni ikkita primushestvasi bor. Ya'ni bu eslab qolishimiz kerak bo'ladigan narsa. Duplicates allowed dedi. Bu nima degani? Bir xil obyekt joylashtirsak bo'ladi. Xuddi mana bu yerda biz object 3 bo'lsa, bu yerda ham object 3 bor. Ikkalasi ham bir xil. Ya'ni bu ham ichidagi hamma dalillar bir xil, bu referenslar ham bir xil deylik. Bunda ham xuddi o'sha gap. Duplicates allowed degan narsa ikkita bir xil obyekt bo'lishi mumkin degani. Xo'p, bu birinchisi, ikkinchisi insertion order preserved dedi. Bu nima degani? Ya'ni deylik mana listga obyektlarni joylashtirdik. Bunda hozir deylik mana bizda 6 ta obyekt bor. 6 ta obyekt joylashtirdik va ularni qo'shish raqami, ya'ni indeksi o'z holicha qoldi. Mana bu obyektni biz birinchi joylaganmidik, u ro'yxatda birinchi turibdi. Mana bu obyektni ikkinchi qo'shgandik, u ikkinchi bo'lib turibdi. Mana buni oxirida qo'shgandik, u oxirida turibdi. Yana bittani qo'shsak, u eng oxiriga tushib qoladi. Mana shu insertion order, ya'ni qo'yilish
ya'ni qo'shish raqamlari o'zgarmaydi, ya'ni ro'yxatdan hech kim hech qayoqqa sakrab ketmaydi. Bu indeks bo'yicha turadi. Shunga aytiladi. Xo'p, keyingi darsda xudo xolasa mana shu listdan chiqqan mana bu yerda hozir 3 ta narsa bo'ladi. Ya'ni ular o'zi klasslar bo'ladi va keyingi darslardan o'zi kod yozishni boshlaymiz. Va kodda haqiqiy mana bu metodlarni ishlab test qilib ko'ramiz.